Jizzaxdan uzoqlashmaymiz. Viloyatning Forish tumanida joylashgan 13-chi maktabdagi sinf xonalaridan birida joriy yilning 26-fevraldan 27-fevralga o'tar kechasi yong'in sodir bo'lgan. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan bir necha kun davomida olib borilgan surishtiruv natijalari davomida bir necha o'quvchilar ushlandi. Gap shundaki, ular o'z maktablari derazasini sindirib, laboratoriya xonasiga o't qo'yishgan. Yaxshiyamki, yong'in avj olmagan va tez orada o'chgan. Batafsil muhbirimiz Yorqin Sodiqov xabar beradi. Forish tumani Porasht qishlog'ida joylashgan 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga 4 nafar shaxslar tunda tashqi derazalardan birini sindirib ichkariga kirishadi. Fizika, biologiya va kimyo fanlaridan laboratoriya jihozlari saqlanadigan xona eshigini buzib, ko'rgazmali qurollarga shikast yetkazishadi. Bu ham yetmagandek, devoriy bannerlarni yoqib yuborishadi. Buni qarangki, maktabga zarar yetkazgan shaxslar shu maktabning o'quvchilari bo'lib chiqdi. Deriza oynalari singan, bazı cihazlarga zarar yetkazgan. Keyin shu laboratoriya xonasini ochtirib kirsam, shunday qilib ketgan ekan. Keyin ichki ishlarga xabar qildik, shunaqa voqea bo'lgan ekan deb. Surishtiruv ishlari olib borilgandan keyin, uchta o'zimizni shu maktabda 13-chi maktabda o'qigan o'quvchi hamda bitta voyaga yetgan, shu maktabni bitirgan bola haqiqatan ham shu ishni qilganligi haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Yaxshiki maktab butunlay yonib ketmadi. Yong'in vaqtida o'chirildi. O'quvchilarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra jarima belgilandi. Shuningdek, yetkazilgan 2,5 million so'm moddiy zarar qoplab beriladigan bo'ldi. Ha, maktabga jiddiy zarar yetmagan, ammo kishini xavotirga solib o'ylantiradigani boshqa masala. Nega o'quvchilar o'zlari ta'lim olayotgan maskanga nisbatan bu ishni qilishdi? Umuman nega maktabga nisbatan salbiy qarash paydo bo'ldi ularda? İçki işler xodimlarini aytishiga qaraganda shu bolalar psixolog militsiyalar kelib shu yerda reydlar uyushtirganda ba'zi bittasini telefonini olib qo'ygan, jarimaga tortgan, boshqa bittalari endi shularga qo'shilgandan endi men telefonini oldi, jarima bo'ldi. Shunaqa maqsadlarda endi o'zlaricha yoshlik qilib bu darajada borishni bilmasdan alamini maktabdan olmoqchi yoshlik qilganda ota-onasi kelib bolalarni haqiqatdan aybini hisobga olib ikinci takrorlanmasligiga va'da berib ketishdi. Demak, maktab tartib qoidalariga amal qilmagani uchun qo'llanilgan jarima o'quvchilarni maktabdan o'ch olish fikriga undagan. O'quvchilar va ota-onalarning pushaymon ekanliklari qolaversa, yoshlarning kelajagini o'ylab, ularni ekranlarda ko'rsatmaslikka qaror qildik. Umid qilamizki, bu hammasi o'tish yoshida bo'lgan qiziqqon o'smirlarning oxirini o'ylamay qilgan xatolari. Ishonamizki, bu qilmishlari sabab ota-onalarning boshlari yerga qaragani saboq bo'ldi ularga.